Hemen gel, salam aleyküm az yurdaşlarımız. Mana biz bir gün migrasyon center bölümünde bir nasıl bölümeye geldik. Daha sonra bir gün klientimizden vidnajisi organı geldik. Tör ayı aldın rovuna videoya toşur geldik. Esasları ata ana arkasından. Hazır kudası vidlan alıp çıkalımız. Bizde körüp durgen de uçurduğunu körüp olsun lazım. Odam cüde köp. Hazır spravkadan op girip çıkıp bittiler familiyen op çıkıp yaşadı. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarimiz, vatandoshlarimiz. Mana biz migratsiya bo'limidan binosida hozir chiqdik. Xudo xolasa mana opaxonimizga vidnajisidan oldik, murojaat qilganlar 4 oy oldi murojaat qildilar. Asoslari 115 federal qonun 2 qismini 4 bandi bilan olganmiz xudo xolasa. Mana biz hech qanaqa bironta zapret bo'lmadi, otkaz bo'lmadi, reshenie ral polojitelna chiqdi. Faqat vid topshirganingiz, aziz do'stlar, registratsiya joyingizda albatta yashash kerak. Vremenniy prebivaniye joyida, registratsiya qo'ygan joyida, stimat qilayotgan joyingizda obязательно yashash kerak. Nima deganda, vidga topshirgandan keyin ko'pi bilan shu vidga topshirgandan keyin vid rasmatreniyingiz 4 oy ichida. Bu 1 oy ichida rasmatreniya chiqishi mumkin, 2 oy ichida, 4 oy ichida. Shu 4 oy ichida davomida migratsionniy kontrol либо uchastkoviy po adresu albatta bir kelat teshiring. Opaxon, sizdan so'rasak, mana qanday murojaat qildingiz? Qadan ko'rdingiz bizni? Men sizni YouTube'dan ko'rdim. YouTube'dan ko'rib, men sizga murojaat qildim. Buniki oldik, xudo xolasa qizilga topshiramiz. Rahmat, xudo xolasa mana opaxonimiz murojaat qildilar. Dokumentlarni hammasini yig'ishtirib, bizga topshirgandik. Oldik, 4 oy o'tdi, 4 oyimiz 3,5 oy o'tdi. Xudo xolasa endi mana bu video olgan bo'lsak, 115 federal qonun olgan bo'lsak, xudo xolasa 62 federal qonun Rossiya Federatsiyasi o grajdanstvi fuqarolik kodeksi bo'yicha grajdanstvo topshiramiz. Agarda aziz do'stlar, sizlarda savol bo'lsa, ya shunaqa murojaatga ega bo'lsalaring, mana bu nomerni qoldiraman. Shu nomerga murojaat qilishingiz mumkin. Ofisimizning adresini aytamiz, ofisga kelasiz, hamma hujjatlarni qilamiz. Bizi kompaniyaga uchragandan keyin aziz do'stlar, natolki vidna jilistva, RVP, patent, grajdanstva, pervod pasport, hamma usluglarni predostavlyat qilamiz. Migratsiya soha bo'yicha, migratsiyadan tashqari oilaviy kodeksi, grajdanstvo kodeksi bo'yicha ham usluglarni predostavlyat qilamiz. Kimdir murojaat qilishi mumkin, ZAGS qirqish kerak, alimentga topshirish kerak, pasobey. Hozir ko'p aziz vatandoshlarimiz murojaat qilishyaptiki, pasobelarni olishmayapti. Hamma предоставляемые услуги госорганы билан ҳаммаси бу федерал қонун бўйича асосида қилинади, постановление правительства. Шу ҳужжатларни топширвотганда агарда ҳаммасини тўғри топширмасангиз, отказ келаверади. Мана бу номерни қолдираман, марҳамат мурожаат қилишингиз мумкин. Ҳаммага соғлик тилайман, соғ-саломат тилайман. Соғ-омон бўлинглар. Всем пока-пока.